Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Qozog'iston dunyo davlatlarini yadro qurolidan voz kechishga chaqirdi. Rossiya xavfsizligi uchun tahdid. Stoltenberg. Nikolayevda 1 sentyabrdan boshlab rus tilini o'qitish to'xtatiladi. AQSh Ukrainaga 1400 ta Stinger topshirdi. Koronavirus bilan kasallanish holati 100 dan oshib ketdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Qozog'iston dunyo davlatlarini yadro qurolidan voz kechishga chaqirdi. Hozir dunyo inqirozda, yadro qurolidan foydalanish xavfi yuqori. Ukrainada sodir bo'layotgan voqealar va o'zaro tahdidlar yadro qurollarni taqiqlash va yo'q qilishga undamoqda. Bu haqda Qozog'iston tashqi ishlar vaziri Muxtor Tilovberdi aytib o'tgan. Qozog'iston dunyoning barcha davlatlarini qariyb 20 yil davomida 2045-yilgacha Birlashgan Millatlar Tashkilotining 100 yilligiga qadar yadro qurolini to'liq yo'q qilish bo'yicha bosqichma-bosqich reja ishlab chiqishga chaqirdi, dedi TIV rahbari. Shuningdek, Tilovberdi avvalroq Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres butun dunyo bo'ylab 13 mingga yaqin yadro kalliklari tarqalgani va ulardan foydalanish tahdidi sovuq urushning eng qora kunlaridagidan ko'ra realroq degan so'zlarini eslatgan. Uning so'zlariga ko'ra, Qozog'istonning yadroviy qurolsizlanishga qo'shgan amaliy hissasi sayyoraning o'zini o'zi yo'q qilish xavfidan xalos qiladi. Rossiya xavfsizligi uchun tahdid. Stoltenberg. NATO sammiti ishtirokchilari Rossiyani o'z xavfsizligiga tahdid deb hisoblaydi. Bu haqda keyingi yig'ilishda e'lon qiladi. Bu haqda NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Bildam Sonta gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Agar dunyo o'zgarsa, NATO ham o'zgaradi. Dunyo xavfliroq bo'lib qoldi. Biz Rossiya endi sherik emas, balki xavfsizligimiz, tinchligimiz va barqarorligimizga tahdid ekanini e'lon qilamiz, deydi u. Stoltenbergning so'zlariga ko'ra, Xitoy ham yig'ilishda tilga olinadi. Chunki Xitoyning yuksalishi bizning manfaatlarimiz, qadriyatlarimiz va xavfsizligimizga tahdiddir, deya qo'shimcha qilgan alyans bosh kotibi. Ma'lumot o'rinda NATO sammiti 28-30 iyun kunlari Madridda bo'lib o'tadi. Nikolayevda 1 sentyabrdan boshlab rus tilini o'qitish to'xtatiladi. Nikolayev shahar kengashi joriy qo'mitasi 2022 yil 1 sentyabrdan boshlab shahar maktablarida rus tilida ta'limni taqiqlash to'g'risida qaror qabul qildi. Rossiya qo'shinlarining Ukraina hududiga keng ko'lamli bostirib kirishi munosabati bilan Nikolayev maktablarida ta'lim rus tilida olib boriladigan 1-4 sinflar faoliyati taqiqlandi, deydi hujjatdan iqtibos keltirgan BBC Ukraina xizmati. Shuningdek, 1-11 sinflar uchun rus tilini fan, kurs yoki tanlov sifatida o'rganish va rus tilida ta'lim muhitini shakllantirish ham taqiq ostida. Bu choralar barcha munitsipal ta'lim muassasalariga taalluqlidir, dedi ijroiya qo'mitasi a'zosi Yekaterina Stokolis. Urush boshidan beri Nikolayev rus qo'shinlari tomonidan bir necha bor o'qqa tutildi. AQSh Ukrainaga 1400 ta Stinger topshirdi. Qo'shma Shtatlar Ukrainaga 1400 ta Stinger, odam ko'chma havo mudofaa tizimi va 6,5 mingta Javelin tankga qarshi raketa komplekslarini yetkazib berdi, dedi ukrainalik deputat Kira Rudik. Yetkazib berishlar ro'yxatiga Mi-17 vertolyotlari, harbiy raketa tizimlari va dronlar ham kiradi. Shu haftada AQSh prezidenti Jo Bayden Amerika Ukrainaga Donbassdagi mudofaa uchun yana 1 milliard dollarlik qurol-yarog' yetkazib berishini ma'lum qildi. Bundan tashqari, Germaniyaning Ukrainadagi elchisi Anka Feldhusen Ukraina ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusida yaqin haftalarda Germaniyadan Ukraina qurolli kuchlari ehtiyojlari uchun gaubitsalar keltirilishi kutilayotganini aytdi. U shuningdek, kansler Olaf Scholzning zamonaviy havo mudofaa tizimlari Ukrainaga Germaniyadan oktyabrga yaqinroq yuborilishi haqidagi va'dalarini tasdiqladi. Hozir uning so'zlariga ko'ra, ular ishlab chiqarish bosqichida. Koronavirus bilan kasallanish holati 100 dan oshib ketdi. 18 yun holatiga O'zbekistonda 108 kishida, poytaxt Toshkentning o'zida 85 kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Yangi kasallanish holatlarining 3 nafari Andijon, 4 nafari Buxoro, 3 nafari Jizzax, 1 nafari Samarqand, 1 nafari Farg'ona, 10 nafari Toshkent viloyatida, 85 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Pandemiya boshlangandan buyon esa O'zbekistonda rasman qayd etilgan koronavirus bilan kasallanganlarning umumiy soni 239 mingtani tashkil etdi. Mayus bashoratlar amalga oshmadi. Putin. Har qanday yo'l bilan uni saqlab qolishga urinishlariga qaramay bir qutbli dunyo tartibi davri tugadi. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin 17 iyun kuni Sankt-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumidagi chiqishi chog'ida aytib o'tdi. Rossiya rahbarining fikricha, jahon iqtisodiyoti va xalqaro siyosatidagi hozirgi o'zgarishlar tektonikdir. Putinning so'zlariga ko'ra, 6 milliard davlatlari boshqa hammani o'zlarining mustamlakalari deb biladi. G'arbning hukmron elitasi illyuziyalar ostida va o'zlarini sezishni istamaydi.
6 milliard mamlakatlar hali ham boshqalarini ikkinchi darajali mustamlakat deb bilishadi, dedi Putin. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya mamlakatidagi iqtisodiy vaziyatni bosqichma-bosqich normallashtirmoqda. Prezidentning ta'kidlashicha, G'arb Rossiya iqtisodini tormor etish ko'rinib ko'rdi. Mamlakat sanoati va moliyasiga zarba berdi, ammo bunga erisha olmadi. Ochig'i bu ish bermadi, bo'lmadi. Fuqarolar hamjihatlik va mas'uliyatni namoyon etdi. Biz iqtisodiy vaziyatni bosqichma-bosqich normallashtirmoqdamiz. Rossiya iqtisodiyoti istiqbollari haqidagi ma'yus bashoratlar amalga oshmadi, dedi Putin. U shuningdek sanksiyalar bosimini ikki tomonlama qurol deb atadi. O'zidan ketgan fuqarolarga jazo qattiq bo'lishi kerak, Alamjonov. Milliy mas'uliyatni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengashi raisi Komil Alamjonov Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida ichki ishlar organi xodimlari tomonidan qo'lga olingan rus millatiga mansub fuqarolarning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga qilgan munosabatini qoraladi. Militsiya xodimlarining qonuniy talabiga bunday munosabatni keskin qoralayman. Jamiyat bunday holatga befarq bo'lmasligi kerak. Chet elda ko'p bo'lamiz. U yerdagi politsiya savol bersa, ushbu videodagidek javob qaytarib ko'rsangiz, uning qo'li darrov pistolet tomon borishni boshlaydi. Bizda ham qonunbuzarlarga, ana shunday o'zidan ketgan fuqarolarga jazo qattiq bo'lishi kerak. Albatta, militsiya xodimlari orasida ham xatolar bo'ladi. Lekin tinchlik, xavfsizlik, ko'chada oilamiz bemalol yurish uchun ham biz ularni qo'llashimiz, ularni talablarini bajarishimiz shart. Aks holda davlatchilik o'z izidan chiqib ketadi va alaloqibat bundan faqat o'zimiz yutqazamiz. Jurnalistlarni, blogerlarni biron xulosa bo'lishidan avval xatoni yaxshilab o'rganib, keyin chop etishga chaqirib qolaman. Ichki ishlar vazirligidan esa ushbu xatoga qonuniy baho berishlarini, aybdorlarni qattiq jazolashlarini so'rab qolaman, deb yozadi Alamjonov o'zining Telegram kanalida. Bozorlarda shakar, yog' va go'sht qanchadan sotilyapti? O'zbekistondagi dehqon bozorlarida o'simlik yog'i 15,528 so'mdan, shakar 9,5-16,000 so'mdan sotilmoqda. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi ma'lum qildi. Satqum hududiy markaziy dehqon bozorlarida ayrim mahsulotlarning narxlari bo'yicha o'tkazilgan kuzatuv natijalarini e'lon qildi. Joriy yilning 8-iyun holatiga alohida turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining minimal maksimal narxlari: suyakli mol go'shti 1 kg 45,073 so'm. Qo'y go'shti 1 kg 55,086 so'm. Kartoshka 1 kg 2,5-8,000 so'm. Piyoz 1 kg 2,000-6,000 so'm. Sabzi 1 kg 1,5-6,000 so'm. Tuxum 10 dona 7,000-15,000 so'm. Guruch 1 kg 4,5-22,000 so'm. O'simlik yog'i 1 litr 15,528 so'm. Shakar 1 kg 9,5-16,000 so'm. Sotqom narxlari kuzatuv amalga oshirilayotgan vaqtda qayd etiladi. Ma'lumotlarni to'plash vaqti, sanasi hamda joy o'zgarishiga qarab narxlar o'zgarishi mumkinligi eslatib o'tilgan.